Buran karşısındaki dostlarım, aziz ata-onalar, buva buvajonlarga, assalomu alaykum. Barchangiz getun, xayrli bo'lsin. Doimgidek men kunning kech bo'lishini kutib, sizning xonadoningiz mehmoni bo'lishga oshiqdim. Mana do'stlarim, sara ertaklarini sizlarga ilinishga tayyor bo'lib turibman. Xo'sh, bugun qanday ertaklar tinglar ekanmiz deya o'yga tolayotgan jajji do'stlarim, ekran qarshisiga qulayroq joylashib oling. Opa-singlingizni, aka-ukalaringizni ham yoningizga chorlang, chunki eng sara ertaklarni bizga Toshkent shahri Olmazor tumanidagi 190-chi maktabgacha ta'lim muassasasi tarbiyalanuvchilari tayyorlab qo'yishgan. Agar tayyor bo'lsangiz, qulayroq o'rindiqlarga joylashib olgan bo'lsangiz, men navbatni ertakchi do'stlarimizga beraman. Demak, ertakchi bolajonlar ko'rsatuvida navbat ibratli ertaklarga. Marhamat. Salom bolajonlar. Hozir men sizlarga nobilan tilla ertagini aytib beraman. Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Qadam otgan zamonda bitta Rustam degan bola bo'lgan ekan. U kambag'al ekan, dehqon ekan, hamma ish qilish uchun pul topar ekan. Keyin bir kuni daraxtning tagida o'tirgan ekan, xayol surib, qaniydi hamma narsani ushlasam oltinga aylanib qolsa debdi. Keyin qulog'iga eshitilibdi de, Rustam, daraxtni shoxini usha, oltinga aylanib qoladi debdi. Keyin ushabdi de, keyin oltinga aylanib qopdi, yugurib hamma narsani ushabdi. Keyin hamma narsa oltinga aylanib qopdi. Oltinlarni yig'ib, keyin charchab ketib stolga o'tiribdi. Keyin savatida non bilan olma bor ekanda, keyin nonni bitta ushabdi. U oltinga aylanib qopdi. Keyin olmasini ushabdi, u ham oltinga aylanib qopdi. Keyin endi men ochlikda qolaman, u bir narsalar yemasam debdi. Keyin bitta ko'zini olsa tush ekan, yaxshi ham bu tush ekan debdi. Keyin ertagimiz tamom bo'pti. Assalomu alaykum bolajonlar. Men sizlarga hozir tulki bo'ri bilan tulkini aytib beraman. Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Qadim zamonlarda bitta tulki bilan bo'ri bor ekan. Kim bu bo'ri aytib, yur ketdik kiramiz debdi. Ha, mayli, yur ketdik deb kirishibdi. Burnimdan chiqquncha kiyman ketaman debdi. Voy, mana man burnimdan chiqdi debdi. Keyin teshikdan qochib ketibdi tulki. Keyin bo'ri yo'ribdi. Keyin qorni to'l bo'lib ketibdi. Keyin bo'ri teshikdan chiqaman deb, keyin chiqolmabdi, tiqilib qolibdi. Keyin egasi kelib uribdi. Keyin terisini shilvopdi, keyin palto qilib kiyvopdi. Shu bilan ertagimiz tamom bo'pti. Assalomu alaykum bolajonlar. Men sizga bugun ajdarho haqida aytib beraman. Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Qadim zamonda bitta saroy bo'lgan ekan. U yerda bitta shoh yashar ekan. Shohi 3 o'g'li bor ekan. Aytibdi, men sehrli otim olib kelsin, unda senga bo'ladi. Unda sen olib kelsin, unda senga bo'ladi. Keyin kinchiga ham shunaqa debdi. Xob bo'ladi deb orqaga ketishib, bugundan boshlab ketishibdi. Keyin o'sha yerda daira bor ekan. Keyin birinchisi kelibdi. Keyin hech qayoqqa qaramasdan o'tib ketayotganda katta daryo ekan. Keyin ikkinchisi ham kelibdi. Ikkinchisi ham oqib ketibdi. Ikkinchisi kelibdi. Uchinchisi yodam yoqqa qarabdi, yuribdi. O'sha yerda bitta qayiq bor ekan. Qayiqqa o'tibdi. Qo'lida ish balo yo'q ekan. Keyin bitta sehrli chol kelibdi. Yo'lidan chiqib qopdi. Hassasini, "Hey bolam, assalomu alaykum" debdi. "Nima? Senga nima kerak?"
Men ajdarxoni o'ldirishga ketyapman. U kuchli, sen u yoqqa borishing kerak emas, debdi. Yo, men boraman. Uni senga hassamni beraman. U senga yordam beradi. Hassasini berdi. Qilich bilan himoya chiqibdi. Ke chiqqanida ajdarxo uchib ketibdi otini olib. Ikkinchi qorga ketdi. Keyin ikkinchi qordan ham uchib ketibdi. Uchinchi qor ketdi. U yoqdan bu yoqqa yurdi. Keyin yetib kelmayapti. Kech payt dam olib tazgincha. Keyin yana yorug' bo'pti. Yuribdi ajdarxo. Uzoqlarga ketib qolibdi. Uzoqlarga qishdan o'tibdi, yozdan o'tibdi, kuzdan o'tibdi. Keyin u ham qishdan, kuzdan, yozdan, bahordan o'tibdi. Bahordan uchib ketibdi, ham bahordan uchib ketganidan keyin kim bosh qor qolmabdi, o'tloq borganiga. Bitta qor qolibdi, o'sha yerga borsa, babram ketidan kelibdi. Keyin olov qilib tashlabdi hamma yona. Kim o'tibdi olovdan. Anaqa keyin o'tibdi. O'shandan keyin ajdarxoni o'ldiribdi, oyog'ini kesibdi. Kallasini kesibdi, uchta kallasini. Keyin otni olib kelgan ekan. Yana qish, bahor, yoz, kuzdan o'tgan ekan. Keyin yana 5-chi oydan 3-chi oyga o'tibdi. Yo, 4-chi oyga o'tibdi. 4-chi oydan 3-chi oyga o'tibdi. 3-chi oydan 2-chi oyga o'tibdi. 2-chi oydan 1-chi qorga ketdi. O'shandan keyin qayiqda turgan ekan. Yana yuribdi. O'rmondan kezibdi. Qurolini yoniga kelibdi. Qurol aytibdi, otim qani? Siz ko'zingizni surpriz bor debdi. Ko'zini yumibdi quroli. Endi ochvering debdi, ochibdi ko'zini. Sehrli ot turgan ekan debdi. Keyin o'zinani bitta sehrli ot turgan ekanda ikkalasi bog'ga chiqib sayr qilishibdi. O'tloqqa borishibdi. Ajdarxo o'libdi shu bilan ertagimiz tamom bo'libdi. Barakalli bolajonlar, sizlar tayyorlagan ertaklar menga juda ham manzur bo'ldi. Qolaversa bizni ekran qarshisida tomosha qilayotgan do'stlarimiz ham benihoya xursand ekanliklariga ishonaman. Demak bolajonlar, mana shunday sara ertaklarni tinglab oldik. Endi vazifamiz yuz qo'llarimizni, tishlarimizni yaxshilab tozalab yuvib, o'rnimizga yotib orom olish. Chunki ertaga bizni yana bir ajoyib kun kutib turibdi. Rejalashtirgan barcha ishlarimizni so'ngiga yetkazib olishimiz lozim. Shunday emasmi bolajonlar? Shuning uchun hozir bor vaqt uxlab, ertaga ham xuddi mana shunday bor vaqt yaxshi kayfiyatda uyg'oning. Bunda sizlarga ertakchi do'stlarimiz yetkazgan ertaklar ko'makdosh bo'ladi degan umiddamiz. Demak bolajonlar, hozir kattalarga xayrli tun tilagan holda joyimizga yotib orom olamiz. Yana ertakchi bolajonlar ko'rsatuvi orqali men Oydinoy Fayzli xonadoningiz mehmoni bo'laman. Hozircha esa xayr bolajonlar, omon bo'ling.